koşkanlık mısın? Ne diyeyim şimdi yaşlar koşkanlığa koşakarsa. Nasipse toydan başladık. Bundan beğendim nasipse kılar yüz bilen oynap kulüp etkenmek bizge nasip kılsın. Xudo canının özü yoldaşımız bulsun. Vay var aman kesin. Nasipse kelenden sağ aman aylandırıp baksın. O min yolları var. İçesim geldi enarlarından, bir çıkasım geldi xumarlarından, bir içesim geldi enarlarından, bir çıkasım geldi xumarlarından. İçesim geldi enarlarından, bir çıkasım geldi xumarlarından, bir içesim geldi enarlarından, bir çıkasım geldi xumarlarından. İçesim geldi enarlarından,
içesim geldi analarımdan, bir çıkasım geldi xumalarımdan. İçesim geldi analarımdan, bir çıkasım geldi xumalarımdan. Bir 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 çıkasım geldi xumalarımdan. Tamam. Çıkar ateşini de çıkar. Çıkar ateşini. Hoş geldiniz. Bahtlı boleler ilayim. Kuşaklarıyla ilayim. Keşan aslan buyurup koymayız mı? Nima ki video çıkarırız. Hoş geldinler. Yaxşımızlara xudobaylar. Şükür yaxşı. Allah Xudomasın? Ya. Xudoma demin? Atasına gelin mi? Yok, akası. Akası mı? İsmi savaydan mı? Ataları değil mi? Gelinin çiçesiniz. Halasın. Siz bazılarına. Yaxşımızlar, hoş geldinler. Yok, yok, oraya
Bütün de. İyi başım ne? Avukat duyma. Akıllar başlıyorsun. Allah şerem içmeyin. Toylara kumurusunu. Sağlancısı alfa. Yaxşı məsinlər zorma da yalnız. Yok. Bayram yapsınız. Yok, Kardeşler. Geçelim mi yapsınız? Şimdi yakak koyun bir karam filmden. Yok, çıkan yılan açmıyor ki. Haksız var abi. Canlar, otak yolda uyarsa kamera alsın. Düşmek her taraf. Avcı olarak yanında arası. Anza. Anıza bunda. Anza kan ammalardan. Süzak tosakta yaptı ya. Çıktıktan sonra 10 koltan köpekler. Az yol mu çıkıyor? Haydi öyle. Anıza. Bazen maalesef. Şimdi ne diyeyim ben? Şimdi küçük kuyruk gireyim. Kısa. Raylarım bağlı olsun. Yaştırsın nasipse. İki yaşam bağlı olsun nasipse. Uzun ömrünü sürdürsün nasipse. Dayıcan. İnşallah. Hamamız tıpakçılıkta olayık değil. Ne diyeyim ben? Sağlam oynayıp gülüp uylar diyemek gerek. Halaları var mı? Bunları var mı? Vaktine var mı? Olmasa senin. Zamanda can sağlığı çalışıp koşullarına koşa karısın. Yine atalarga vapalı kelin kevler bulsan. Şat toyda jirek, men yetkam saniyetlerge cedip. Sağ sağlık memleketke vargam toylar kocatay. Anıza. Şuradan koyayım. Yok. Ağızdan onda o kırkı karamızda falan. Bize 3 kuzum var dedim. Şu an benim Geceden beri çıkartmışlar. Şunu anlasındırınız lan. Sındırınız lan. Tamam yaşlar qarğan zat tamam da al qoydu biroq bellab qo'yib qo'ysin. So'zda qo'yma. Jo'q, har kim o'zimdan gaplashib chiqqan foydasi. Yok var kıykan. Yok da içertiganimiz yok da içertem yok. Oshna. Ha, oshna. Bu yoq ammasimi, katta ammasi? Nargısı Ha. birisi kichik ammasi. Bu halası. Men bu akasi. Men ova tanıdım ben. Anlasam men. Simsovoydan. Simsovoydan ekansa hava bizim kuyovim tanıdı. Öyle o asanım şari ve perde var ha. Yok. Abdrazak. Abdrazak. Abdrazak perde. Cizam. Ha. Abdullah. Ha. Cize ya bizga. Ha. Babam köyde. O zaman arası.
Abla dağanın canası. Cumhur yatırılan kızı bir sedelenin oldu da. Buna küçük, sizin Aşkovas küçük. Bilgeniyemizi kansın. Olar tağa dikin ama şu gün ayıttı şöylerde iyi pürülüzür birlikte tağamız oldu. Kardeşimlerdi. Ağaynlara yakındı. Bu öyle ama... Abla da inanın akası da olur. Ava ağayın değişti. Bağlıcı maşallah. Ava Raşitlerdi. Raşitlerim şurada. Raşitlerim şurada. Tamam. Evvelden kudağa yıkanmış. Bu elavu verdi. Toyda mı aldı? Ama cimcirtli alamadım. Ama dağlardan buraya toz aytınızlar kan. Bayram siz gepler. Aytınızlar. Bayram gepler gaysın. Ammalarına gepler kallardan. İki yaşam hoşça kalsın. Nasip olan razı olsun, o kızı kopmasın. Nasip kudaçılığın uzaktan olsun. Nasip şöyle dememişse saçaklarının berekası arttı. Toyduk gücüreyik. Nasip misafir edildi işler bilgen ama Müslüman ilimizke saksavama işler ama biz iyilige saksavama kayıtıp olmak olmak sağlıkta görüşerek anladım. Nasip toydum yaşıt gerek. Aytımızdan aytacağım. Evet, Ya son diye vaytılığına çay gelin. şimdi paranı düşük para yapmayın. Saht kavardan daytan mı? Evet, tamam. İyi de doğru da sakayttınız. Bulanmasa, uyaganmasa hatta emmenim olur. Hem tağa bulun. Onun asası tağamız da. Ya biraz bunu tak alamıyor. Şu an şurada liste var. Alanlar çok lazım. Ha tanışamız bari şu. Niyetleri falan tez. Tanışılır herhalde. Tanıştım, mümkün. Allah. Allah'ın manışında özellikle manışında. Aklı bunlar. Ömürler uzak olsun. Bala çağaların küp olsun. Canlarını sağ, düşünmek ki niyetlerine ciddi bir jirler nasip olsa. Kızdı, gelinin aldığı var, şirketçilerde. Apasın hasta kışmasın bulmaydı. Kızılı sorular. Benim uylama gibi pantolon. Şu kızdı bir gazımızdan şu. Apaga, apaga. Ya. Ay. Ben kızım. Ben kızım. Apalarga kara. Apalarga kara. Geç kendime deyimiz.
Kuşkanımla kuşa kalırsın, baktlı olsun. Daim kızlardan hiçbir zaman arımasın da. Bala çavası kulp olsun, canları sağ olsun. Ölüm ölsün. Bu kudagayçılık melarımızın uzunla sürsün de. Hiç camanlık mı bulmasın arada. Hiç caman nimalar bulmasın. Daim şu yaxşılıklar bulsun da nasip kısa. Şurada oturğana hemmesiga can sağlık tilayman. Birinci uçup can sağlık. Kalanlar hemmesi sağlığı görədi. Anızlar şunun için. Başlasın, halasın, halasın. Kalayım götürücü versin şurada kalasıyım. Başlasın. Aynen. Bugün ciğenim, bilen yapkenimde koşa kalsın. Ben bugün toy, nasipse Kudagay bilen barış geliş. Amin. Kudacılık bin yeri verik inşallah. Nasip. Yaxşınız katak koyular koşa kalsın. Ömür olsun olsun yine atasıga. Kiraklı jigitler, kiraklı keyimler olsun. Amin. Hammalarınızda Allah'ım bak versin. Sağlıkları versin. Uzaydan onu gözü köpeğinler. İlahim ömürleriniz uzun olsun. Mutlu, bereketli, Allah'ın bereketi üzerlerinden olsun. Hammalarınızda. Koşa karınlar ilahim. Gaplemoqchilar, gaplemayapti, birov Qattiq gap. Başka nasipse balık skoladan birov bo'lgan. Individual nevaralarini to'yda o'tirib sutib nevara aslında dostumuz ayrılmasın. Hani ayrılkansın? Bulan baxtlı. Şumal cennet arasına da kayta. Adarın yerde. Evet. Can sağlık olsun, vakit hoşluk olsun. Sayfasından koşuk abla koş yaparsın. Kayınla karantansa, ateynasıga vapalı köyler bu. Dastafani iğnega buraya uysuyup, onu kızı kuruş bu. Hem yaşında köylerde katlaştırıp değil. Yaşama bari bak abi. Yok, daha bizim kızımızın kuyruğuna değil mi? Bak, sen bana bak. Orhan diye... Amin. Nasipse sağ salonu kuracak. Nasipse şöyle hamamız şu sağ salonu işlep salsan ürünümüz kayıtlarına nasip olsun. Nasipse gelin kıyalım koşa karısın, ömrüne uzak olsun. Şimdi adam sen yapmaz yürekler. Nasipse şu kudaşlıkta hem şey uzaktan bop. Yaş günlerde nevere çevere çiğip jürek hamamız nasip olsun. Rabbana atina fid dunya hasenatan ve fil ahireti hasenatan. Rabbana ighfir li ve li validayna. Toylarımız toyga ulaşsın. Nasip olsa, yaşlar bağıtlı olsun. Kudaşılık, komşuluk, ömürler uzak olsun. Toyumuz toyga ulaşacağız. Şu kıyağınızda bakan. Agar şu kızı ap çıkıp ketalsanız, sizi ap çıkıp ketalmasanız bizi Yeşikten meydan alalım. Sizden bize halas ki. Atmayın mı? Bir tazimden Allah'ımıza selam. Peygamberler tarzını oynasın anlat. Ne iş bu? Kıyavcöreler var mı? Var. Belide belbağı var mı? İkisası da pulu var mı? İkisası da pulu var mı kıyavcörelerde? Hay. Bitti mi kıyavcöre, ikide mi kıyavcöre? Men bir sürü mart yigitlarni ko'rdim. Qayerda qoldingiz, ey yigitlari? Bor ekan orqalarda ham bor edi. Ay, men ishda Şahit fabrikam bu qalay. Oğullarım kirganlardi. Niye qarang? Amma keldi, hamma keldi. Ammadan o'ta olmayman. Men ham chunki ammaman. Siz ammaylarningizni bildim O'zbekiston deganlar. Endi men uni birdan ana qildim. Amma Cho'ponni kiygiz. Çapandı kegesin köyde. Hong Kong'da. Yok, heyecanlanmazsınlar bile heyecanlanmazlar. Ammalarning bankasi ham bildim. Hava. Ay, bilmeyken sen. Meni onu
şunu aytırgan qalan. Aşıgı ammalar. Qattiroq qo'ylan qattiroq. Mahkam köy bo'lsin. Hava. Qissin yaxshilar. Qana kuyov bo'lib yursinlar, siz kuyov bo'lsam. Qissin yaxshilar. Ay baktı 60 taktımda. Cana ko'p suv ichmaydi, asiriq maydi. Kelin kuchlama. Kim ayağını kim basarlar? Ayağını basar. Allah bana da. Ayağını bastı. Ayağını bastırıp koyacak. Kiyojoralar. Uzatmayın. Mayliga ziyoncuk bo'ladi. Bu yerda zo'rlik qilib yotmasinlar. To'xtab turinglar. Inasiga bir telefon qilay. Inasi ko'rolmayapti qizini. Bo'l, aç. To'xtanglar. Saqlama, aç. Az inasi ko'rsin. Inasi ko'rayin deb aytdi-da. Ay, mashg'ul qaysilaringga telefon qilib aytgan bo'lsan. Ochinglar inasini. Ay, videoda ko'radi endi. Ha, videoda. Bahram chaqiring. Bahram. Ol chim. Yo canım, o'tir. Chimildiqda ayirganlarga, mana chimildiq tutib turganlarimizga Tamam bo'ldi. Eshikdan chiqishdan aqlingizni. Yo canım, ilam yog'ligina bo'lib yuring. Qo'sha qaringlar, sog' salomat uni bo'lsinglar. Hayotlaring shunday yog'li bo'lsin har doim. Ruslarga ham. Yo, tamam. Eshikni olib qilmoqchisan. Mana kuyov jo'ra paylashinglar bir-birlaringga. Biror parcha. Kuyov bo'lmaganlar yesin, kuyov bo'lsin tezroq. Turmushga chiqmagan qizlar bormi? Bo'ydoqlar, onglar. Qizlar, onglar bir parcha yengar. Onglar, partinglar. Hava. Qilmasin apa. Bizim kızımızın kuyunuga kıymet dağınık bacca. Nasipsa apa, nasipsa oğlum. İnşallah amin. Oğlum savabı ham bizniki endi. Hava. İlahi. İnşallah nasipsa bağıtlı bo'lganini amin inşallah. İlahi hayatları shunday balday shirin bo'lsin. Chinachangiz bilan bol yarating. Katta urba qo'ylarmi? İlahi shunday shirin, tatlı bo'lsin hayatlaring. Tishlab olmadim. Kim olib qolyapti? Islak mendil bilan. Bering, islak mendil bering. Magar kuyovlar kim kuyov bo'laman degan bo'lsa yalasin balda. Bizda shunday Ammasi, bir parcha non yeng, bir shokolad yeng. Ha. Bize duo bering bu. Qizlar oynar. Oy bolajonim, ol. Kuyov bo'lasan, ol. Ay oynar nondan tatinglar bir og'iz. Amin. Amma o'tiring. Ammasi o'tiring. Ashur keng. Bir siz. Man Türkmenistan'da babası dua beryapti. Uzoqroq tuting, da. Es chiqmaymi buni siysa? Siz chiqib. Eyman bollamiz dua beryapti. Ha. Amin. Bizda yaxshi ishlamaydi. Mamad Ali Ashur. Babam dua versin, to'xta. Dua qiladi. To'xtadi. Menga bir islak mendil ber. Bir minut, yana sizdan qaytish. Ayting ata. Babam aytyapti. Ayting ata. Qurisi yo'q ekan. Men xamorim.
Otangiz mi? Otasi mi? Atam. Babam mı? Ben de Otasi ham dua bersin. Bo'ldi endi bu. Ay, otasi dua bersin. Qan akam qan. Otasi dua bersin, otasi. Aman akam. Dua verin, dua verin. Hop, durma. Ay, yig'ishtirmay turing, dua qilmadi. Mayli. Ay, mayli, ong. Ha, otasidan balursin yanchi. Baribir. Eshitmaydi ovoz. Xatar vaqtda. Sirani ko'rsam bo'ldi. Ha. İzini o'zidan Lan turaylik endi. Ketdik. Yo'l uzoq. Normal yerimiz bor. Qishloq ekan qo'ldan endi. Ha. O'sha qarindan Endi makkan beldan. Tog'aylar, sag'am qayn bu naqsaq, bular agar Eshikni oching, eshikni. Eshitdimi? Oching. Haydi gidelim. Hadi. Kechirasiz qo'ng'izda o'tgan bo'lsak. Muzika. Qo'ya, o'rtamsa. Bayram muzika qo'ydi-da bachalarga. Muzika açmasa Muzika qo'yinglar-da bachalar.
Haydi bir koşun. Bu dünya şağlarını köreydi ben Sarıya vardım koluna Bu dünya şağlarını köreydi ben Sarıya vardım koluna Güle gelin sahaya ağaçlar Güle gelin sahaya ağaçlar Güle güle altın sen gül sensin Kızlar içinde güle sensin Güle güle altın sen gül sensin Kızlar içinde güle sensin Babalar var, akalar var, dua versin. Surat kaçır diyen. Ya surat kaçır diyen. Tamam. Duana maşallah mendiraslar asamiyete. Tabii. Size mi yaptın? Ahmet Ali ki, Aşır ki, Dinar Anvar. Amin. Kul kalla Furkan'ın olsun, Alhan yoldaşın olsun. Hoca Hıdar baba canım kollasın. Hoca Kaynar baba canım kollasın. İmam Müreffeh baba canım kollasın. Canları sağ olsun, yollarımız tinç olsun. İnşallah hem zatımız kasallıklar çoğalsın. Şular 2 yaş koşa qarsın, bağıtlı olsun. Şularning bağıtlı bolganiga hamma şurada qol ko'tarib turgan ağayınlarning hammasiga baxtli shular Xudoy bo'lsin. Amin. Türkmenistan elimizge sağaman barayıq. Tapqan pullarınız berekeli olsun. Artqanı elimizge jarasın. Hemşehrimizge, qavmi qarindaşımızga jarasın. Amin. Şular bağıtlı bolganiga İnataşının mana Türkmenistandan janaqlar İnataşı ham dua berdi. Amin. Men ham qo'shib dua beryapman. Shular bargan jeringdan bağıtlı bol. Taştay qatıqqa qo'shqa qarib janga. Amin. Ağa siz ham ya tağamam bersin. Aşır tağamam bersin. Aşır tağamam bersinler. Allah'ım az ölüyor geçenler Allah'ım. Amin. O da yollar peygamberlerin hazretleri Allah'ım. Az ölüyor geçenler. Yine mi sana ruhları olmasın. Amin. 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 Anvar, size dua kılın. Ne diyeyim, can sağlık olsun, yurtumuz tinç olsun, bargan yerde kalan baxt tapsın, nasipse sağ olun. Amin. Köyüsüne tapşırağımız özün kulluk her yerde.
Amin. Hanım indirin. Gel balam. Bir hayırlaşın. Düşürün başka. Болады. Ey, жылама кетейін. Ұзаққа кеткен жоқ, шөрді келin. Hadi, мындырың ака. Досы мінсін бірінші досы. Дос марияқтан. Мін. Оң аяғың білем. Bağıtlı olan. Bağın şimdi bağıtlı olup taşla sattım. Şimdi. Hamsiyelerden bir kilo salam koyarsan sana o sayahat. Han hemşeler. Aman can başına. Oң аяғың білем. Болды. Komşular sizin için. Komşular için. Amin. Bu taraftayım. Bu taraftayım abi. Komşular için. Burada kimse yok ki. Ha, çardak. Oң аяғың bilen mi? Oң аяғың. Birden kesip olmamıza kalmaz. Caylaştırayım asın çıkalım. Kiyodu çopan içi basıların edi. Ammasi kiyodu çopanlar. Kapan çopan. Maşınlar var ya kapıyla mı? Hech bir yoqim chang yo'q edi xonada ko'nglim taskin topar edi go'zal singlim yonida bugun uydan singlim ketar yor bilan yelkasida iffat bilan hamda nomus or bilan oppoq ko'ngil oqqushginam yuzi nurli quyoshginam uchmoqdasan orzu tomon manzil tomon qushginam akasiga mehmon ekan bugun bildim singillar yig'lar ekan ketar chog'i bildirmayin ko'ngillar singlim tosh yo'llarda yurgan singlim yuzlarimga oyoq qo'ymay yuzim yorug' qilgan singlim yoningda yor umidvor ikkingiz ham beg'ubor 70 da ham 80 da ham bo'lsin sizga Alloh yor oppoq ko'ngil oqqushginam yuzi nurli quyoshginam uchmoqdasan orzu tomon manzil tomon qushginam akasiga mehmon ekan bugun bildim singillar yig'lar ekan ketar chog'i bildirmayin ko'ngillar dog' bo'lmasdi hech bir yoqim chang yo'q edi xonada
ko'nglim taskin topar edi go'zal singlim yonida. Bugun uydan singlim ketar yor bilan yelkasida iffat bilan hamda Tarona.net biz bilan birinchi bo'l. Tarona.net taqdim etadi. Odamlar eshitmadim demanglar, ikki sevishgan qalbni to'yib bugun yor. Xush kelibsiz azizlar, dasturxonda ne'matlar, yeb ichib o'ynab kuling, birga bo'ling yor. Yuzlarida pardasi yig'lab turar onasi, kelin kelar yor. Hamrohidir ibosi, tark etmasin hayosi, duo bering babosi, kelin kelar yor. Yor ey, ikki sevishgan qalbni to'yib bugun yor. To'yingizda yor-yorni o'zim aytay yor. Chimildiqqa vafodor kelin bo'lsin yor. Xonadonga kelin emas qizi bo'lsin yor. Yiroq bo'lsin armonlar, niyat qiling sizlar ham to'yingizda. Siz bunday yaptın da bildiğinizde. Meye qarab bermem oldu. Bu da hiç kim ıslanmadı. Hani? Bana birinci şartları Sana bak. Hanım barın da gelme. Varma. Varma ne? Ben sizin ya bir karar da. Naşet. Tıraş çıkar aşağı. Şampanski bilen düşüreceğim. Bakalım kaça? Bakalım ekranda. Güzel düşür ekran. Gel varsan sen bir çiftlik kaçtı fıkada. Ha, ilişkin güzel. Kaç aldın? Aslanma, aslanma. Bir mı? Aytkan. Oldu mu? Ümit sizge. Benge emas. Hani kim? Çekken. Kime? Hala kim kanı? Ama Tek verin. Kim? Kanka ağzı kalın.
Siz bana gaplar. Başkanlar Batı Burcu, Akıllısan, ayırmasın hem şey. Sizin neverelerden canası oturtuyakta olup kızı görüntü dekler. Batı Burcu'nun da. Sen bu sınıfta sen bu sınıfta Özür için yok. Buyurun. Kalbimin son ümitleri çiçek açtı ilk bakışınla. Bir hayaldi bu sevgimiz, huzur oldu dokunuşunla. Ne yaparım ben yar sensiz, derdimi kime söylerim? Hasretinden gece gündüz ağlar yüreğim. Aşkım benim meleğim, söyle sensiz neylerim? Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim. Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak bu ebedi sevgimiz. Hatırladın mı o geceyi? Ay bize bakıp gülümsüyordu. Gökyüzü tüm yıldızlarını bize hediye gönderiyordu. Ne yaparım ben yar sensiz, derdimi kime söylerim? Hasretinden gece gündüz ağlar yüreğim. Aşkım benim meleğim, söyle sensiz neylerim? Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim. Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak bu ebedi sevgimiz. Sensiz neylerim? Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim. Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak bu ebedi sevgimiz.
Ama kim bizire kim? Ne etti? Uçan kolama çırın. Çırın. Oldu yarar bu oldu. Benim bastım. Ay. Karasından bastım.
İçkarıda kısak olmaz mı? Yok, tamının oğuzu da. Tamının aldı, şart da bana güzel eder. Bizim görüşeyim. Nasıl ben düşürmeyin. Ben hiç kendi düşürmeyin.
Rızkı nasibaların bütün bulsun, bıçakların yağ üstüde bulsun, her daim. İnşallah koşaklarınlar, bahtı tatlı bulunlar, varlık varlık İşte şiirderlerim. Mal diyemsin birinci beri. Mal diyemsin. Terk gelsin. Ya gider sökeceğim. Jolly gelin diyor. İnşallah bereketli bulsun payqadama, rızkısı bütün bulsun her daim. Uçurumda o'zingizdan men kelinga ham yediring. Rizqi nasibalaring bütün bulsun inşallah. Şunu shunday uzatib Başını aldı mı? Şimdi bu çöpte Ümit'e veremiz. Ammalar dua Şundan olsun. Dua verecek kanım. Bana veremem bir olsun. Bana koyup tırtıp veririm de. Ama astasın ben dua veremem. Şuraya utkar veririm. Al Yusuf. Yemegenler cesin al. Hatta bir parça yengden. Tamam, dua verin indi. Amin. Oldu mu? Sonra bitip durma ayaklarını çiğseyim. Sesli. Elhamdülillah Rabbil Alemin. İnneke nestaîn ihdina sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte gayril mağdûbi aleyhim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad Allahu samed lam yelid lam yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allahu ekber. Nasipse şu Hemen kuşkanı mına kuşa karısın ve baatlı bulsun, ulu kızı kurt bulsun Kılaycan. Nasip bize kelimimizden hem ayaklar düşümlü bulsun Kılaycan. Kuşa karıp balı çağası. Amin. Ne koyacak bu şekilde? Aslanım oynayız. Cidden. O'zlarini unib o'sib ko'payib, pichoqlarini olinglarda birga kiringlar endi. O'ng oyoqlaring bilan. O'ng oyoqlaring bilan. Ha. Bismillahirrohmanirrohim. O iş çok işte. Allah. Oturamazsın şimdi. Hatırlar problemi da. Sen de falan gördün mü? Gel seyahat yapayım şu setemiz. Gel kızım. Burası mı seyahat yapayım? Seyahat yapayım çava. Seyahat yapayım. Gel. İlk kurseteme seyahat. O'tkazishar. Ha. Sen bu yoqdan bekjan. Akşamga deyin nasip bo'lsa. Akşamga hal ko'rishamiz, hal ishlaymiz, hal izin al davom qilamiz hali. Akşamga. Akşam içamiz. Akşam ise bo'ldi unda işte. Bundayda ketmaydi. Issiq. Akşam meni toping hali unda. Qanaqaylar bilan quda ketishamiz. Sizga sig'maydimi? Buni yoqqa. Bizga sig'maydimi? Men ham sumkalarimni olay. Akajonim. Nisa osham fikan esa. Oshib ketadiganmiz. İşte var mı kal? Kimler var? Deşke çeşitler. Yoşları vereceğim abi. Size verin onu. Önce de Sahiba. Rahmet bo'ladi. Rahmet. Rahmet. Teyze taklit et lazım. Malikalar. Yok, siz bilib turib.
Bana sarıklandan sonra iştişe. Kuyda Kızlardan bana çıkan kaçmalar. Kıllığısın emmelerinizde şehitleriniz. Daha mantıklılar iyi İhtiyat, vay git şükür yazdı. Hiç kapılmayın. Malikalar çıkardın mı malikalar? Kızlardan var. Şimdi yaşlarına kulağı da. Malikalar çıkardın mı? Şimdi sorularım sandım korkuyorum. Bir ise emmesinin kızı yakın. 2 yıl yakın. Allah. İzinin iyiden şu çıkaran bunlar. Ko'p yaşa. Yanımdan koşakarı. Bunların uzak olsun. Denizinde ballarım huzurunu görüp Allah kızla bot jirmen nasip kılsa. Kayınını kaynatama. Hizmetkar kelim jirmer de. Oldu. Ты беспощадна, когда нарядна. Горишь огнем, горишь огнем, горишь огнем. Все мои раны, твоя награда. Мы не вдвоем, мы не вдвоем, мы не вдвоем. Ты беспощадна, когда нарядна. Горишь огнем, горишь огнем, горишь огнем. Все мои раны, твоя награда. Мы не вдвоем, мы не вдвоем, мы не вдвоем. Первый месяц, много тайн, просто знаю, забываю, забываю в мыслях моих утопай. Ну давай, разгадай, я во мгле, и я не вижу край. Ночь, луна, тишина, как луна, вот цена, и моста, растоптал, позабыл и пролистал. Где места, где звезда, нас с тобой к нашей мечте вела. Ты беспощадна, когда нарядна. Горишь огнем, горишь огнем, горишь огнем. Все мои раны, твоя награда. Мы не вдвоем, мы не вдвоем, мы не вдвоем. Ты беспощадна, когда нарядна. Горишь огнем, горишь огнем, горишь огнем. Все мои раны, твоя награда.
Hurmatli mehmonlarimiz, joylaringizda turib, qarsilatib, guldiroz taronalar, yodgor taronalar ostida kelin-kuyovlarimizni kutib olamiz. Başlaylik Köngüllerini hoşlaylik Biraz yegilik Kelin paşa Kelin salamı başlaylik Tabi taşlı kırkılgen İki yaşlı kırkılgen Tabi taşlı kırkılgen İki yaşlı kırkılgen Kelin salamı assalam Kaderigen selam Kelin salamı assalam Kaderigen selam Joy
Kirikolarning iltimosiga binoan vals Endi esa hurmatli kelin-kuyovlarni joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Assalomu sizlarga yer insonlar. Assalomu sizlarga yo'l ayollar. Lola kabi ochilgan gul g'unchalari, alponish chevara qizlari. Assalomu alaykum aziz mehmonlarimiz, kechamizga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimiz, xush kelibsizlar. Hurmatli mehmonlarimiz, o'zlaringiz duolar. Bu akşam İstanbul shahrida bir-biriga sevib, bir-biriga ko'ngil qo'yib, kechamizning Shahzodasi Kiyovlar Rashid bilan
liboslari o'zlariga yarashgan kelmaymiz. Sayohatlarning qadriga misol oqshomlar. Kiringizlar aziz mehmonlarimiz shunday ekan, kechamizga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimiz, qolaversa san'atkorlarimiz, shaxsan raisi sifatida o'zimning nomidan hurmatli kelganlar. Sizlarga uzoqdan salomatlik, baxt saodat tilaymiz. Bugungi tug'ilgan baxt to'ylaringiz muborak bo'lsin. Labingizda chehrangizdan tabassum sehri sira arimasin deymiz. Shamolni tebratar. Shamolni bulutni tebratar. Bulut to'proqni tebratar. To'proq yerni tebratar. Qiya qiyani tebratar. Qiya qimizni tebratar. Qimiz yigitni tebratar. Yigit silovni tebratar. Silov beshikni tebratar. Beshik esa go'dakni tebratar deyishadi. Nasib qilsa kelgusi yil jajjigina beshiklar boshida farzandlarni tebratib yurishni Alloh taolodan tilab qolamiz. Endi esa hurmatli kelganlarimiz kelmaslik uchun kiyotlar sizdan bitta iltimosimiz bor. Kendimizning oyligini ochib qo'yishga ruxsat beramiz. Qarsaklar bo'lmoqlari bakovingizlar. Salomatliklar. Joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Azizlar, shunday ekan, har bir narsaning ochilishi bo'lgan ekan. Bugungi kelin-kuyovlarning baxt to'ylarini ochib berishni tabrik so'znomasini hurmatli ehtiromlar Kiyotira Rashidning bayram qog'ozidan ilk bor tabrik so'znomasini eshitamiz. Keling. Yaxşı derecede mükemmel. Allah'ın eskirine sağlıklar için yaxşı dikkaler etmez. Çok sürgünün arkandaymış, koyumuzda açıklık yılan bulamadı. Sürgünün Rahmat. Qarsaklar bo'lsin aziz mehmonlarimiz. Salomat bo'ling, omon bo'ling. Hurmatli mehmonlarimiz, shuning bilan kechamizda bo'layotgan bugungi baxt to'ylarimizni ochib e'lon qilamiz. Aziz mehmonlarimiz, kechamizga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimiz, kelin-kuyovlarni hurmat izzat qilib kelgan do'st-diyorlar. Sizlarni nozik ne'matlar ustiga qo'yilgan stollar boshiga o'tirishga ruxsat beramiz. Hammalaringizga yaqinlik ishtaha tilaymiz. To'y kuni aytilgan tilaklar yaxshi. To'y kuni aytilgan yallolar yaxshi. To'y kuni aytilgan san'atkor baxshi. Aziz do'stlarim, bo'lingiz kechamiz naqshida omadimizni san'atkorlarga beramiz. Hozir hurmatli mehmonlarimiz kechamizda bir guruh yigitlarimizning Kavkaz dansi var. Yigitlarimizni o'rtaga taklif qilamiz. Muhabbatimizni san'atkorlarimiz sizlarga beramiz. Yigitlarimiz sizlar uchun ajoyib bugun o'zlarining yaxshi o'yinlarni Kavkaz dansini sizlarga taqdim etadi.
Rahmat, yigitlarimiz, rahmat, sanatkorlarimiz, aziz mehmonlarimiz, shunday ekan, to'yimiz ajoyib raqslar bilan boshlanib ketdi. Chaman sarva bo'ldi qaddiy niholi. Yasman atridiri zilbik shamoli. Boshingdan ta oyoq baxtga o'raldik, ko'zni qamashtirgay, oylik jamoli. Hayotingning alpoq subhi muborak, yoshligingning baxtiyor husni muborak. Seni baxt deb yozilgan astona kitob. Gulingga gul sochib, qaynoning kutar. Borgan uyingni mehringga to'ldir. Muhabbat shevali parvona kutar. Hayotingning alpoq subhi muborak, yoshligingning baxtiyor husni muborak. Aziz mehmonlarimiz, endi esa o'zlaringiz guvohi, har bir inson elning oldidan bir kamsiz o'tsam degan niyatda to'y qiladi. Mana shu to'yning bir kamsiz o'tishi uchun esa siz aziz mehmonlar, biz san'atkorlar katta sababchimiz. Kelingizlar, shunday ekan navbatimizni asta-sekinlik bilan, shodlik bilan qo'shiq beramiz. Barcha aziz mehmonlarimizni keng davramizga ajoyib o'yinga taklif qilamiz. Bir kuyin bir olam sehri og'ayga, tog'ira ochilur yangi va yangi. Kalomun sayridan g'aflatda qolma, bahor mani yangi qari nafasim rangi. Ikki irmoq birlashib anhor bo'ladi. Mana bu oqshom xonadonda bag'ir to'yi bo'ladi. Aziz do'stlar, sizlarga marhamat deymiz. Sizlar bilan to'yxonamiz nurga to'ladi. Dunyoda borsiz, elga olsiz. Bağırda uçurgan atıgöllerimiz. Oğulları, kereler sevgide bazen mısınız? Ayını gördüysünüz, ayı cemalsiniz. Buradan bir tereyim bağlamıyla. Yakşı kurulmuş kılıp davranın suyuyla. Halkımız ayıda ozbekte ayı diyor. Kim kabul koyunca farzat küreyler. Sevgi, baba, atlı yerlerdenlerle. Muhabbat, zavq şartı, hakim dillerle. Bu akşam terengey koşup kuyunama aziz dostlar merhamet çeşemizdeyiz. Barca azizlerindeki davranışda ortaya oyuyla takdir ederiz. Çevirdim isyanı, çalmadı yine telefon, akşamsın hoştum. Yüreğimde sancılar, gitmelermiş. Sensin gönlüm.
Yoring bo'lsin sening baxtu
Seni sevmekte
Hey,
kechamiz yaxshi qo'shiqlar, ajoyib raqslar bilan juda ham qiziqarli boshlanib ketdi to'yimiz. Shunday ekan, hurmatli mehmonlarimiz, o'zlaringiz guvohi. Mana to'y egalari tomonidan kameraman ukamiz bir nechta nabor hamda mana shu yerda tishyortlar davramizga eng yaxshi o'ynagan mehmonlarimiz uchun prezimizga kelib tushdi. Mana shu yerda kelinimizning Oshir akasidan 50 kilo hamda kuyovning Qurbon akasidan 100 kilo priz davramizga yaxshi o'ynagan mehmonlarimiz uchun keldi. Endi esa hozir davramizda yaxshi o'ynagan mehmonlarimizni ismlarini tutmoqchiman, kelib prizlarni olib kelishni so'rayman. Gulchehra kelinimiz yordamchi bo'lasiz. Hozir davramizga marhamat qilib Eldor ukamizni, Bahram ukamiz, Nursafa ukamiz, Dilbar hamda Dilnoza Nazokat singillarimizni taklif qilmoqchimiz. Eldor ukamiz, Bahram ukamiz, Nursafa ukamiz, Dilbar ukamiz, Dinora hamda Nazokat singillarimiz uchun san'atkorlarimiz bitta ajoyib muzika bilan ismlarini qo'ygan mehmonlarimizni bizga taklif qilmoqchiman. Qani kelingizlar. O'ynab qani mehmonlarimiz. Eldor ukamiz, kuyovlarning oshnasi, Bahrom oshnasi, Nursafa, Dilbar, Dilnoza, Nazokat. O'ynab qani. Prezident'in başına geçirdiğimiz fikrimiz. Selamat bilinler. Bereketli bilinlerimiz. Refah sanatçılarımız. Davramizda o'ynagan mehmonlarimiz yana ham mana davramizga 100 kilo prezimiz bordi. Hozir Siraj ukamiz uchun 50 kilo, Yusuf ukamizni keling sizlarni prezga taklif qilmoqchiman. Siraj hamda Yusuf ukalarimiz uchun qo'l prezlarimiz sizlar uchun san'atkorlarimiz jo'r bo'lasizlar ajoyib sozlar bilan. Yusuf hamda Siraj ukalarimiz o'ynab qani. Yusuf, Siraj, davramizda bormi? Barakallah hala. Barakallah yigitlarimiz. Aman bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yana ham prezlarimizga Dilbar, Dinora, Nazokat singillarimiz. Ismlari kutilgan mehmonlarimiz iloji boricha chaqirib kelishlaringizni so'raymiz. Sizlar uchun atayin prezlarimiz bor. Dilbar, Dinora, Nazokat singillarimiz uchun san'atkorlarimiz jo'r bo'lasizlar. Mehmonlarimizni prezlarimizga o'yinga taklif qilamiz. Qani? Dilbar, Dinora, Nazokat. Kelingizlar qani? O'ynab. Prezidentga mehmonlarimiz xabaringizga sog'lom salomatlik tilaymiz. Doim shunday to'ylarda o'ynab kelishga sarasandimiz. Aziz mehmonlarimiz, biz farzandlarni bu dunyoga keltirgan onamiz bo'ladi. Ko'rsa, ularning baxti kamolini ko'rsam deyishadi. Shoirlarimiz onalarimiz haqida ona bir dunyoda yashash boshqacha.
Onaning ta'rifi yo'q. Mehri boshqacha. Kirsa hamki 90-100 yoshgacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onalar bizlarni o'ylab. Tunu kuni Xudodan taxtimiz tilab. Onasiz qolganlar qo'ymaydi yig'lab. Onalar dunyoda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlar puli bo'lsa ham, yonida otasi tirik bo'lsa ham, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Tabiiyki otalarimiz ham biz farzandlar uchun muqaddas insonlar. Kimki ota-onasini hurmat qilsa, otasining duosini olgan odam xor bo'lmaydi deyishadi. Otangga teg boqma, nomusing saqla. Farzandsan sen, burchingni oqla. Otangga tosh otsang, kun o'tib ko'rikib, farzanding senga tosh otmog'i mumkin. Otang panohida o'skin barkamol, qo'liga suv quyib duosini ol. O'g'il farzandni berganda Xudo boshidan davlatini sochib qo'yarkan. Qizaloqni ravon ko'rganda Xudo jannat eshiklari ochib qo'yar ekan. Ilohim, ota-onalarimiz biz farzandlarimizning baxtiga joni tanlari sog' bo'lsinlar. Doimo yaxshi kunlarimizda omon bo'lsinlar. Har bir ota-onalarimizning boshlari, xonadonlari to'ydan chiqmasin deymiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Aziz mehmonlarimiz shunda ekan, kelingizlar, endi so'z ketidan yaxshi so'z keladi deyishadi. Hozir navbatimizni tabrik so'zobatiga o'tamizda. Tabrik so'zobatini kelinimizning Malika opasi Mahmud Jezasidan tabrik so'zobat berishmoqchimiz. Keling, Malika opasi Mahmud Jezasi. Bizning ham ajoyib dil istaklarimiz, yaxshi salomlarimiz bor deyishyapti. Keling. Kechirasiz, Malika singlisi Mahmud kuyovi. Uzr tilaymiz. Sanatkarlarimiz chiroyli sozlar jo'r bo'lasizlar. Malika singlisining oltin uzuk nikoh uzuklari bor. Mahmud kuyovi. Nikohlar qani? Gildiroz qarsaklar ostida. Qani? Kuyovlar, birinchi kelinoyimizga oltin uzuk nikoh uzugini taqdim eting. Qarsaklar bo'lib tursin oshlari. Oltin uzuk taqib yorining qo'liga. Kelayapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatimiz shirin turmush qilinglar. Oq haqiqat tilaymiz. Baxtli bo'linglar. Salomat bo'lingizlar. Nikoh uzuk muborak bo'lsin. Hurmatli kelinlar, tabriklayman.
Rahmat, Malika, kelimiz, Mahmud akamiz berilgan kelinglar uchun sovg'alar abadiy esda chiqmaydigan eng yaxshi sovg'alardan biri bo'lsin deymizda. Endi esa Kyotoraning ammalari tomonidan Dilbar ammasi mening ham ajoyib istaklarim, yaxshi sovg'a-salomlarim bor deyishyapti kerak. Ammalar keldi, hammalar keldi deyishadi. Dilbar ammasi Kyotoraning davramizda bormi? Tabrik so'znobatini sizdan eshitmoqchimiz. Har kimki vafo qilsa, vafo topqusidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmagay yomonlik hargiz. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topqusidir. Marhamat Dilbar ammasi. Sanatkarlarimiz so'z bilan Dilbar ammasining sovg'alari uchun, kelinglar uchun topshiriladi. Keldik, qani. Sovg'alar, qabulingizdan hurmatli kelinglar. Yana ham so'zga chiqadigan mehmonlarimiz bo'lsa, ismlaringizni yozdirib ketishlaringiz mumkin. So'zga chiqadigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, rahmat sanatkarlarimiz. Rahmat. Ammalari tomonidan berilgan sovg'alar abadiy bo'lsin deymiz. Endi esa hurmatli mehmonlarimiz. Mana shu yerda Kyotoraning sinfdoshlari tomonidan Musulmonqul akamizni tabrik so'znomasiga taklif qilamiz. Barcha sinfdoshlari tomonidan Musulmonqul sinfdosh o'rtog'i Kyotoraning tabrik so'znomasini sizdan eshitamiz. Testlaşlarımızda alttan kichkina bir paydakomasi bor edi. Shuni topshiriq olsak desangiz, testlaşlar boshlanmoqdalar. Go'rga! Go'rga! Siz birgamizga rahmat, sog' bo'ling. Endi sinfdoshlari tomonidan ham ajoyib sovg'alar bor. San'atkorlarimiz so'z bilan Zakir akamiz kelib turing, bir minutga. Sinfdoshlaringiz tomonidan sovg'alar. Sağlar mübarek olsun, tabriklaymiz. Ana bo'lingizlar. Berilgan sağlar mübarek olsun. Sinfdosh o'rtoqlar, sizlarga ham uzoq salomatlik tilaymiz. Berilgan sovg'alar yana bir marta muborak bo'lsin deymiz. Yana ham aziz mehmonlarimiz mana shu yerda Kyotoraning Rashid akasi hamda kechirasiz salomat singlisi Kyotoraning sizni ham taklif qilmoqchimiz keling. Tabrik so'znomasi uchun Kyotoraning salomat singlisi davramizda bormi? Tabrik so'znomasini sizdan eshitmoqchimiz. Kyotoraning salomat singlisi to'y mikrofoni sizga muntazir. Tabrik so'znomasini hurmatli mehmonimiz, singlimiz sizdan eshitmoqchimiz. Davramizga yetib kelishyapti, marhamat. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar. Mana bugun aytmoqchi kechak sayohat. Bir mutluluklar tilayman. Yaşlıklarımız bazı ol. Yeni zamanın şunları
Sanatkarlarimiz sog' bo'lsin. Ro'zmurat akasining qanday salomati singlisining sovg'alari uchun sanatkarlarimiz yo'l bo'lasizlar. Qani? Keling shu. Teatrning Ro'zmurat akasi qanday salomati singlisining sovg'alari muborak bo'lsin. Qabul qilasizlar. Rahmat. Sog'lar muborak bo'lsin deymiz kelinjolar. Yana bir marta to'ylar muborak bo'lsin. Endi esa hurmatli aziz mehmonlarimiz, hurmatli teatrning iltimosiga binoan Zakir akasining mana shu yerda to'y hadyasi sovg'asi shaklida hozir gitarada ashula aytib beradi. Zakir, tayyormisiz? Barcha aziz mehmonlarimiz, tinglangizlar, yaxshi dam olingizlar. Endi Zakir akasidan iltimos qilishyapti, o'tirib bitta gitarada chiroyligina ashula bo'lsin. Aziz mehmonlarimiz, guldiroz qarsaklari ostida Yaşamaz bana tırı fark edin. Rahmat. Toylar olsun. Özümüzün yaşamından en çok yiğitlerimiz burada Alimircan. Kamlastan. Mağadayız. Keyif yapacağız. Eşitler için.
yüreğim bir söz aytamam. Bu sözler yüreğimden tırnağa çıkadı. Ey dostum dinleyin bir söz aytamam. Bu sözler yüreğimden tırnağa çıkadı. Kim bilen kaçıyor kaybol kaytamam. Ey olsam sen bilen kim dost bırakır. Kim bilen kaçıyor kaybol kaytamam. Ey olsam sen bilen kim dost bırakır. Baktım vay be, bugün var mı? Melike'mle kaldı, kız bilmeyenler. Uşamda sabahda yaramayansız. Kızınızın cümlege karamayansız. Kanlı çiftine soramayansız. Melike'mle kaldı, kız bilmeyenler. Bilmem sizde kalsın, yok ki gül gerek. Siz gülden geçtiğiniz demek gül gerek. Bana endi sorun, kaçı gül gerek. Melike'mle kaldı, kız bilmeyenler. Bilmem sizde kalsın, yok ki gül gerek. Siz gülden geçtiğiniz demek gül gerek. Bana endi sorun, kaçı gül gerek. Melike'mle kaldı, kız bilmeyenler. Melike'mle kaldı, kız bilmeyenler. Rahmat. Qarsaklar bo'lsin azizlar. Barakalar yigitlarimiz, omon bo'lingizlar. Balandlar ovozlaringiz yangrayversin. Yana bitta yigitimiz davramizda. Mening ham go'zal shartim bor, eshityapti keling yigitimiz. To'y kuni aytadur san'atkor baxshi, aziz do'stlar, bolangiz kechamiz naqshi. Yulduzsiz osmonni osmon deydimi? Do'stlarsiz davrani davra deydimi? Agar san'atkor yuragidan kuylamasa, uni el orasida baxshi deydimi deb navbatimizni san'atkorlarga beramiz. Tegirmon navbati bilan buyuk san'atkor hurmat bilan deyishadi. Ilk davramizga yuragida g'ayrati bor o'ynasin, oyog'ida shaxmati bor o'ynasin. Oh,
Get
Yaşayan var olsa bir
prizlarimiz uchun siz tayyorlik ko'rib tursangiz, o'sha zaman davramizga prizlarimiz uchun ko'chirmasligimiz kerak. Topshiring prizlarni Namoz ukamiz, Nurik ukamiz, Shermat ukamiz, Abdusalom, Farhod, Sharof, Faruq, Rejab, O'ron, Husniddin, Doston hamda Eldor ukalarimiz uchun prizlarimiz bor. San'atkorlarimiz so'z bilan Namoz, Abdusalom, Nurik, Shermat, Farhod, Sharof, Faruq, Rejab, O'ron, Husniddin, Doston hamda Eldor yigitlarimiz uchun prizlarimiz bor, san'atkorlarimiz. Yigitlarimiz bor. Topshiringizlar, oldindan ko'chirlar, prizlarni. Rahmat, yana ham aziz mehmonlarimiz, mana shu yerda kelinimizning Mahmud kuyovi, yana Mahmud ukamiz tomonidan 100 tl priz davramizga qo'yilgandi. Hozir esa kelinimizning Ilhom akasini hamda Jumon akasini taklif qilamiz o'yinga prizimiz uchun. San'atkorlarimiz so'z bilan Mahmud ukamiz tomonidan qo'yilgan 100 tl Ilhom hamda Jumon akasi kelinimizning. Mana Jumon Ilhom akasi. Davramizda bormi? Kelingizlar. Kelinimizning Jumon akasi, Ilhom akasi, kelingizlar. Chifra, topshiring. 50 kilodan. Qani? Salomat bo'linglar. Hurmatli akamiz, Qurbon hamda Bobashir ukalarimiz, sizlar qanday qilamiz? Topshiring. Rozi, Qurbon Bobashir ukalarimiz. Salomat bo'ling. Endi mana shu yerda kelinimizning Anvar akasi tomonidan 100 tl prizni Malika singlimiz topshiring. Anvar akasi tomonidan 100 tl kelinlar uchun. Aziz mehmonlarimiz, vaqtimiz nihoyasiga yetayapti. Hozir esa so'zga chiqadigan mehmonlarimiz bor. Marhamat qilib kelinimizning So'hrab tog'asi, Saodat xolasi tabrik so'zlamatini sizlardan eshitamiz. Davramizda bo'lsangizlar, kelingizlar. Ketidan tayyorgarlik ko'rib tursin. Kiyovraning O'rol bobasining Bobashir hamda Gulruh qizlari ismlari turgan mehmonlarimiz kelingizlar. Cihanın sayıları okuyor. Hem teyzini hem hoca sizler Allah'ınla işte
Şuna Allah'ın kabul kılsın. Bir şaşırtmasını sanatkarlar domates fazlası Babashir hamda Guru sizlarimizning sovg'alari uchun sog'lar muborak bo'lsin hurmatli kelinga tabriklaymiz. Ailemiz Ulan babasının bizden ayrılmaz kişiye sağlamız var. Çünkü çeşitleri sakınıyor. Bunların sanatçılarımızı karmaşık ve kendimiz sevgilerini görebiliriz. Ben işlerinde Misunderstanding. Welcome. Welcome. Assalamu alaykum hurmatli mana shu yerda to'plangan qarindosh og'aynilar, tanigan tanimaganlarim, aziz mehmonlar. Mana bugun qizimiz Sayohatxonni Barashni to'ylab o'tiribmiz. Kim kimni ko'rdi, kimni ko'rmadi, ichingizga ko'rmaganlar bo'ldi. Men ularga baxt saodat tilayman, uzoq umr tilayman. Ilohim hayot yo'llari har doim ochiq va ravon bo'lsin. Rashidjon, qizimiz sizga omonat, siz Allohga omonatsiz. 5 kunlik dunyoda diydor qilinglar. G'am tashvish o'tkinchi shodlik qilinglar. Onaning allasi-yu, yorning bo'sasi, suhbati ham shirin, do'stlar qilinglar. Bu g'animat 5 kunlik dunyoda omon bo'ling g'animatlarim. Endi sanatkorlarimiz haz bo'lsin, Babashir ukamizning hamda Gulruh singlimizning sovg'alari uchun chiroyli sozlar bilan xayrlar qabul qilinglar. Hamda mana shu jazgina akalarimizning kim ashara sovg'alari bor. Singlimiz Ötelerimizin sağdaları kapatacak gibi ötelerimiz alayım. Tezlaşan sağdaları var. Gerekli olarak komşulardı. Kestik. Çeşitli ötelerimiz, kışkın dayılarımız. Gerekli olarak şu. Ama gerekli alayım altındaki mehmanlarımız. Nasırga kiyim şahsı hazır. Tezlaşan marasimini o'tkazamiz. Kelinjoning oldida hech kim bo'lmasin. Iltimos mehmonlar, pastga tushingizlar. Mehmonlarimiz, pastga tushingizlar, iltimos. Piyodalarning oshlari yordam berish yo'q, aytmang. Yordam bermaysizlar. Shoshmangizlar, kelinjolar. 1, 2, 7, ketdi. Yardım veriş yok. Yardım vermeyizler. İltimos yapın.
Hayajonli daqiqalar yetib keldi kelinkovlar uchun. Baxt to'ylariga yaratilgan baxt to'ylariga kelishga ruxsat beramiz. Kelinkovlar, pastga tushingizlar. Amali yo'q so'zlardan, hayoti yo'q ko'zlardan. İki yüzlü dostlardan Allah size asrasın. Vefası yok yarlardan, yengilmez alyorlardan, yaman kötükarlardan Allah size asrasın. Boş gecelerin külfatta, İşi kara ulfatta, hatta kurup tuhmatta Allah sizni asrasın. Yazlık şu ayanda da urun kabul kıyanda şunaqa men deganda Allah sizni asrasın. İşitish istamaganda, tushunish xohlamaganda, o'z gapin ma'qullaganda Allah sizni asrasin. Hayotingiz qadrini, sirdoshingiz dardini bilmaydigan kimsadan Allah sizni asrasin. Rabbim asrar yaxshilar, insonlarning naqshini, yomon ishga qarshini Allah sizni asrasin. Qarsanglar bo'lib tursin. Azizlar, do'stlarim, kelinkovlarning bir-birlariga shirinlik tortlarini taqdim etadi. Baxtli bo'lingizlar. Endi esa qaziqlar kelinkovlarning baxtlari uchun. Hop bugun sevinchlari sinmaydi qalbga. Nozanin o'ynagan noz qilmoq uchun. Bir nur qadaqlar ko'tarilsin yana. Kelinkovlarning baxtlari uchun. Birgalikda qara. 1 2 3 4. Barakalar. Hayotlaringiz oldingizdagi to'rtkan shirin, shampanskidek jo'shqinli, kitobdek mazmunli, kuytan sovlaridek tiniq bo'lsin ilohim. Barakalar. Omon bo'lingizlar. Ilohim bugun sizlarning yerlar to'ylaringizda o'tiribmiz. Chachigina farzandlar to'ylarida o'tirish yetiga nasib qilsin. Do'st diyonlaringiz, do'stlik a'zolaringiz marosimga kelgusi inshaalloh. Endi o'rtadan pastalarni oling. Hozir mana shu yerda vals bo'lmasdan o'lchi kelmaymiz. Gulbozgina qilmoqchimiz. Gulbozni. O'ylamagan bo'ylab yigitlarimiz, kuyovga chiqmagan qizlarimiz. Kelingizlar. Orqaga kelingizlar. O'rtaga gul tashlaylik. Gul bozmini boshlaylik. Qani? O'ylamagan
yigitlarimiz, kuyovga chiqmagan qizlarimiz. 1, 2, 7 ketdi. Bo'lmadi. Tabriklaymiz. Bahrimoningizlar. Yaloqon. Hurmatli ukamiz. Nasib qilsa sizlarga ham baxt to'ylari yaqin orada nasib aylasin. Endi an'anamizga ko'ra hozir ikkita vals bo'ladi. Birinchi vals faqat kelin-kuyovlar uchun yangraydi, hech kim chiqmasin. İkinci valsga oshna do'stlari, arkadaşlarni ham taklif qilamiz.
Salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Endi esa aziz mehmonlarimiz Gulchehra singilimiz, shu yerga kelasizmi? Gulchehra. Mana shu prezidentimiz qoldi. Davrimizda kim yaxshi o'ynagan bo'lsa ismlarini aytdik. Mana shularni ham beraylik. Mehmonlarimiz bordi. Endi hozir singilimiz tayyor bo'lgunga qadar mana shu yerda o'zining bilbil ovozlari bilan barchani ortaga rom aylab o'ynayotgan Oliya singlimiz uchun 50 kilo press. Malika Oliya singlimiz uchun prezident topshiring. Oliya singlimiz uchun Doim ishlamaydi o'ylarda faqat ovozlaringiz yangraversin. Salomat bo'ling. Endi mana shu davrimizga 50 kilo prezimiz bor. 5 ta yigitimiz kelsin. Davra o'rtaga kim oladi shuginani? San'atkorlarimiz hozir tayyorgarlik ko'rib turing. O'rtaga qo'ying yigitimiz. Ikamiz o'rtaga qo'ying. 5 ta yigitimiz. Ammo so'z to'xtagandan keyin olasizlar. 5 ta yigitimiz. Kelingizlar. Yuragida qurti bor yigitlarimiz. Bormi? 5 ta yigitimiz. Baba Şerika, siz ham chiqing. 5 ta yigitimiz tayyormi? Hozir so'z boshlagandan keyin, so'z to'xtagandan keyin kim olsa, ana o'shaniki bo'ladi yigitlar. San'atkorlarimiz birgalikda qani ketdik so'z bo'lsin. O'ynangizlar lekin. O'ynangizlar, yigitlarimiz. Biroz kengroq aylaningizlar, yigitlarimiz bo'lmaydi. Qanaqa o'yin bo'lmaydi. Aylanib o'ynang. Bo'lmaydi, bo'lmadi. Ukamiz, iltimos. Chetga chiqingsiz, aylanib o'ynangizlar yigitlarimiz. San'atkorlarimiz yana so'z bo'lsin. 1 metr atrofida aylanib o'ynangizlar. Yaqinlashmangizlar, vaqtga yo'q. Yuragida qo'rqmay yigitlarimiz. Yana ham bo'lmadi. Yigitlarimiz, o'zi farzandlarga orasiga chiqgandan keyin qo'ymasasiz. Yigitlarimiz, o'zi stakanlarga farzandlarga orasiga chiqib, keyin qo'ymasasiz.
size dua vereceğiz. Mehmonlarımız vardı. Dua olgan omondir, qatnashgan yomondir. Dua bilan el ko'tarar, yomg'ir bilan el ko'tarar deyishadi. Marhamat. Duoningiz Amin. Kereniz başı açılsın. Avladı Xudo yosh bersin. Dastı to'la bosh bersin. Ketmez davlat keng qilib, qazon qila osh bersin. Bugun ajib to'y bo'ldi. Bahor ila yoz bilan. Endi uyga qaytaylik. Qo'shiq bilan, soz bilan deb armonda qolmangizlar yigitlarimiz sizlar uchun. Ikki ashuna bo'ladi. Oxirgi keyin yar taronalari aslida kelinjonlarimizni oltin astamasiga jo'natamiz. Rahmat. To'ylarim bo'lsin. Babashir akamiz uchun bitta iltimos bor. Eng eski qo'shimiz mana bas qamchimiz. Ana o qo'shiqni sizlar uchun davom qilamiz. Qani, o'ynaymiz. Ya, aytamiz sizga ikkinchi qo'shiq. Chekilmadimi? Tamom. Qani ketdik, sizlar uchun davom qilamiz. Thank you.
Yes,